Bugun tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati Ўзбекистон Либерал-демократик партиясидан президентликка номзод Шавкат Мирзиёев Жиззах viloyati сайловчилари bilan uchrashdi. Avvallari ko'proq dehqonchilik qiladigan hudud sifatida qaralgan Jizzax viloyati bugun mamlakatimizdagi nafaqat agrokompleks rivojlanayotgan, balki eng muhim sanoat markazlaridan biriga aylanmoqda. Keyingi 5 yilda hududning yanada ravnaq topishi, aholining bugungidan ham farovon hayotini ta'minlash oldinda turgan muhim siyosiy jarayon natijalariga bog'liq albatta. Ўзбекистон Либерал-демократик партиясидан президентликка номзод Шавкат Мирзиёевнинг Жиззах вилояти сайловчилари билан учрашувида ҳам бу жиҳатларга алоҳида эътибор қаратилди. Учрашувни номзоднинг вилоят бўйича ишончли вакили Байрамбек Узоқов очди. Шавкат Мирзиёев сўзининг бошида халқимизни ўзбек тили байрами куни билан муборакбод этди. Бугун ҳам давлатимизда катта байрам, ўзбек тили байрами куни. Tilimiz bu bizni boyligimiz. Mana Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'zbek tili jaranglagani, Navoiy tili jaranglagani bu ham tarix bo'ldi. Shuning uchun ana shunday ulug' bayram bilan sizlarni va butun xalqimizni chin yuragimdan faxr iftixor bilan shu kunlarga yetkazgani uchun mingdan ming shukr deb hammalaringizni shunday bayram bilan tabriklamoqchiman. Shundan so'ng prezidentlikka nomzod fuqarolarni o'zining saylovoldi dasturi bilan tanishtirdi. Dasturda Jizzax viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha ham rejalar belgilangan. Xususan, kelgusi 5 yilda viloyatda jami 12 milliard dollarlik 4 mingdan ziyod katta, o'rta va kichik investitsiya loyihalarini amalga oshirib, 120 mingta ish o'rni ochish maqsad qilingan. Bunda avvalo Jizzaxda ishlab chiqaring g'oyasi asosida sanoatni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilishi ta'kidlandi. Jumladan, Jizzax erkin iqtisodiy zonasi hududi kengaytirilishi va 800 million dollarlik 90 dan ziyod sanoat loyihalari mo'ljallangan. Kichik sanoat zonalarini esa 23 tadan 40 taga yetkazib, ularda 201 million dollarlik 375 ta loyihani amalga oshirish ko'zda tutilgan. Shahar va tumanlarda mashinasozlik, elektrotexnika, energetika, qurilish materiallari, oziq-ovqat, to'qimachilik, charm poyafsal, farmatsevtika tarmoqlarida ko'plab korxonalar tashkil etish rejalashtirilgan. Bunday ishlar natijasida kelgusi 5 yilda viloyat eksporti hajmini 3 barobardan ziyod oshirib, yillik 620 million dollarga, shundan sanoat mahsulotlari eksportini 500 million dollarga yetkazish mumkinligi aytildi. Nomzod so'nggi yillarda viloyatda tadbirkorlik ruhi oshgani, bu sohaga imkoniyatlarni kengaytirish zarurligini ta'kidladi. Shavkat Mirziyoyev viloyatda tadbirkorlikni rivojlantirishga qaratilgan muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Hududga faol investitsiyalar, yirik xorijiy kompaniyalarni jalb qilish maqsadida viloyatda har yili xalqaro industrial forumini o'tkazishni taklif qilaman. Nima qilsa Jizzaxni dunyo hamjamiyatiga ham tanishtirib boraverishimiz kerak. Ular kelib kitobda emas, amalda 5 yilda tadbirkorlarni ko'rib, bu diyorda, bu yurtda imkoniyatlar mavjud ekanligini bildirish uchun har yili forumni tashkil qilamiz. Bir kun, ikki kun emas, bir hafta bo'ladi. Chet elliklar ham keladi. Mana shu forumda Jizzax salohiyatini, Jizzax imkoniyatini, Jizzax tadbirkorlarini, Jizzax yoshlarini yonib turgan ko'zlarini ko'rsa, ular investitsiya olib keladi albatta. Qayd etilganidek, viloyat tabiati ham ichki, ham tashqi turizmni rivojlantirish uchun qulay. Bu sohada 300 million dollarlik loyihalar amalga oshirilib, 25 ming ish o'rinlari yaratilishi ko'zda tutilgan. Shavkat Mirziyoyev yerdan olinadigan iqtisodiy samarani keskin ko'paytirish bu sohadagi islohotlarning asosiy maqsadi bo'lishini ta'kidladi. Buning uchun 100 ming gektar yerda zamonaviy agrotexnologiya va yangi navlarni joriy etish orqali hosildorlik paxtada o'rtacha 60 sentrgacha, g'allada esa 90 sentrgacha olib chiqish rejalashtirilgan. 42 ta klaster tashkil qilinib, 50 ming gektar maydonda tokzor va intensiv bog'lar barpo etilishi ko'zda tutilgan. 40 million dollar investitsiya hisobiga baxmal va zominda zafaron plantatsiyalari 2 ming gektarga yetkazilishi maqsad qilingan. Zomin va zardor tumanlarida yirik chorvachilik kompleksi ishga tushirilishi mo'ljallangan. Parandachilik, baliqchilik bo'yicha ham ko'plab loyihalar rejalashtirilgan. Nomzod joylarda turmush sharoitlarini yaxshilash masalalariga alohida e'tibor qaratdi. Aholini uy-joy va ichimlik suvi bilan
bilan ta'minlash, mahallalarni obod qilish borasidagi rejalar ham bayon etildi. Xususan obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 208 ta qishloq va mahalla yaxshilanishi ko'zda tutilgan. 875 km ichimlik suvi, 5000 km elektr energiyasi, 3000 km'dan ziyod avtomobil yo'llari va ichki yo'llar qurilishi belgilangan. Kelgusi 5 yilda jami 18 ming xonadonlik ko'p qavatli uylar barpo etilib, ehtiyojmand oilalarga subsidiyalar ajratilishi mo'ljallangan. Umuman olganda kelgusi 5 yilda Jizzax viloyatini iqtisodiy va ijtimoiy rivojlantirish uchun davlat hisobidan 45 trillion so'm yo'naltirib, 230 mingga yaqin ish o'rni yaratish rejalashtirilgan. Uchrashuvda partiya a'zolari tuman studiyalaridagi saylovchilar bilan samimiy muloqot bo'ldi. Ular viloyatdagi o'zgarishlarni qayd etib, o'z fikr va takliflarini bildirishdi. Shavkat Mirzioyev bu takliflarni qo'llab-quvvatlab, ularni amalga oshirish viloyat rivoji uchun muhimligini ta'kidladi. So'z olganlar prezident saylovida Shavkat Mirzioyevga ovoz berishlarini hamda boshqalarni ham shunga da'vat etishlarini qayd etdilar. Ma'lumki, Jizzax erkin iqtisodiy zonasida joylashgan ADM Jizzax mas'uliyati cheklangan jamiyatida avtomobillarni yirik uzelli yig'ish tashkil etilgan. Bu loyihaning birinchi bosqichi bo'lib, shu yil mart oyida ishga tushirilgan. Shavkat Mirziyoyev saylovchilar bilan uchrashuvdan so'ng mazkur zavoddagi ish jarayonini ko'zdan kechirdi. Ushbu ilk loyihaning qiymati 12 million dollardan ziyod. Yillik ishlab chiqarish quvvati 25 ming dona. Zavod multibrendli bo'lib, bu yerda Kia, Renault va Lada rusumidagi 10 xil yengil avtomobil yig'ilmoqda. Bugungi kungacha ichki bozorga 2 mingdan ziyod avtomobillar yetkazib berilgan. Bo'lib o'tgan muloqotda loyihaning ikkinchi bosqichi haqida ma'lumot berildi. 216 million dollarlik mazkur loyiha doirasida kichik uzelli ishlab chiqarish o'zlashtiriladi, ya'ni 314 turdagi butlovchi qismlarni yasash, payvandlash, bo'yash va yig'ish yo'lga qo'yiladi. Uni 2023 yilning birinchi choragida ishga tushirish rejalashtirilgan. Buning natijasida zavod quvvati yiliga 100 ming donaga chiqadi. Yana 3 mingta yangi ish o'rni paydo bo'ladi. Ushbu bosqichda mahalliylashtirish 30% ga yetkazilib, yiliga 150 million dollarlik avtomobillar eksport qilinadi. Zavod tayyor avtomobil va butlovchi qismlar ishlab chiqarish, konstruktorlik, logistika, kadr tayyorlash sohalarini qamrab oladi. Shavkat Mirziyoyev mahalliylashtirish darajasini oshirib, avtomobillar narxini arzonlashtirish, xaridorlarga tanlov imkoniyatini kengaytirish muhimligini ta'kidladi. Zarafshon daryosi suvidan foydalanish hisobiga Jizzax viloyatida ichimlik suvi tizimini yaxshilash loyihasi amalga oshirilmoqda. Qiymati 580 milliard so'm bo'lgan ushbu loyiha doirasida bugungi kunda Bulung'ur tumanida Zarafshon daryosi yonida 100 ming kub metr sig'imli uzunbuloq suv tozalash inshooti, nasos stansiyasi, laboratoriya, filtrlash stansiyasi va yordamchi binolar qurib bitkazilgan. Uzunbuloq Gagarin magistral tarmog'ining Jizzax shahrigacha bo'lgan 77 km yotqizilgan. Jizzax suv taqsimlash inshooti 5000 kub metr sig'imli ikkita suv havzasi qurilgan. Endi ushbu inshootlardan Gagarin shahrigacha 90 km suv tarmog'i tortiladi. Ushbu tarixiy loyiha natijasida Baxmal, G'allorol, Sharof Rashidov, Paxtakor, Do'stlik va Mirzacho'l tumanlari hamda Jizzax shahridagi 163 ta mahallada yashovchi 700 ming aholiga toza ichimlik suvi yetib boradi. Bu viloyat aholisining qariyb yarmidir. Tashrif davomida Shavkat Mirziyoyev ushbu loyiha bilan tanishdi. Shu munosabat bilan onlayn tarzda o'tkazilgan muloqotda bu borada bajarilgan ishlar to'g'risida ma'lumot berildi. Tadbirda Jizzax nuroniylar, mahalla faollari, ziyolilar, yoshlar ishtirok etishdi. Shavkat Mirziyoyev mazkur loyihaning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Eng katta meni qiynatgan masala shu ichimlik suv masalasi. Mana xudoga shukr, Zarafshondan, Samarqanddan, xudo bergan joydan suv keldi. Jizzaxga keldi, yetib keldi. Endi aql bilan Baxmalga, Zafarobodga, Arnasoyga, Do'stlikka, Mirzacho'lga buni yetkazishimiz kerak. Odamlarda qissa bo'lar ekan degan ibora paydo bo'ldi. Bo'lar ekan-ku qissa mana shuncha yildan beri. Mana sanoat rivojlantirsa Jizzaxda ham bo'lar ekan-ku. Moshina ham chiqarsa bo'lar ekan-ku Jizzaxda. Katta-katta korxonalar qilsa bo'lar ekan-ku. Jizzaxdagi olgan marramiz ikki karra ko'payadi, kamaymaydi. Shu xalqchil siyosat, hamma ishlarimiz birgalikda bittayu bitta xalq dardi bilan yashash, inson qadriga munosib xizmat qilish. Loyihani 2022 yilning birinchi yarmida yakunlash rejalashtirilgan. Shavkat Mirziyoyev shu kunning o'zida bu yil Sharof Rashidov tumanida ish boshlagan baliqchilikka ixtisoslashgan Goldfish Agro mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan ham tanishdi. Qiymati 30 milliard so'mlik ushbu loyiha o'ldiriqlarni tayyorlashdan tortib, baliq yetishtirish, qayta ishlash, yem ishlab chiqarishni qamrab olgan. Klaster maydoni 43 gektar bo'lib, shundan 4 gektarda intensiv va yarim intensiv usulda baliq yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Sun'iy havuzlarda Xitoy texnologiyasi o'rnatilgan. Klaster yiliga 500 tonna baliq yetishtirish quvvatiga ega.
Shu yerda Jizzax viloyatida uzumchilikni rivojlantirishga oid loyihalar taqdimoti ham o'tkazildi.